Yo, Bobomurod. Kechiring dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ya, ko'rdingizmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasanlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Go'rdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki burgut. Nima deyapsan? Bobomurodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz menimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya, onajonimizni sizni. Xudo qilaylik bizim. Jonim, xudom o'zimni. Ya, ya, tasha yordi-ku. Ey, yig'nanglar o'zlaringizni. Til orqaga ket, til orqaga ket. Ha, Bobomurod. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonjoni ko'ylakni g'aybamanki. Erkak bu qitsa kalti. Bugun oqlig'imni berib yoraman. Ya, mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoqma. Ey, iflos, ey, o'ylay jirtillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichki bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular berib yormang. Dadam. Dada nima, endi san o'zingni otang va oilang bor. Ey, dadajon, mani berib yormang. G'ayba, to'ylama. Zakonni to'yliq, to'yliq.